Yoshi ulug' san'atkorlar xalq e'zozida. Poytaxtimizdagi Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Milliy kutubxonasida ana shu mavzuda tadbir o'tkazildi. Unda xoreografiya san'atining keksa avlod vakillari hamda yosh namoyandalari ishtirok etishdi. Mavzuni Nargiz Sobirova davom ettiradi. 1917-yilda xoreografiya san'ati O'zbek mumtoz raqsi jadal suratlar bilan Turkistonga kirib keldi. 1918-yilda esa katta balet truppasidan iborat Rus davlat operasi tashkil etildi. Bu kabi ma'lumotlar O'zbekiston Milliy kutubxonasida o'tkazilgan Yoshi ulug' san'atkorlar xalq e'zozida nomli ijodiy uchrashuvda qayd etildi. Hozir mening yonimda Toshkent davlat milliy raqs va xoreografiya oliy maktabi magistranti Roziya Mardanqulova turibdi. Aytingchi Roziya, siz bu tadbirdan qanday o'zingiz uchun yangi taassurotlarga ega bo'ldingiz? Bu ko'rgazmada eshitmagan, ko'rmagan ma'lumotlarga ega bo'ldim. Yoshligimdan beri menga ustozlik qilib kelayotgan ustozlarimga katta rahmat deyman. Ulardan ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldim. Umuman raqs san'atiga kirib kelishingizda sizga kimlar ustozlik qilgan, ulardan nimalarni o'rgandingiz? Meni raqs san'atimga kirib kelishimga ustozlarim O'zbekiston xalq artisti Gulnari Mavayeva, Raisa Yusupovna, ularni betakror raqs jozibasini, raqs harakatlarini, nozik go'zalligini menga o'rgatib kelganlar shu kungacha. Gulnari Mavayeva hatto mumtoz raqsda stanokni ushashni, xonaga, hattoki zalga kirib kelish qoidalarini ham o'rgatardilar. Hozirgacha shu kunlarni eslab kelaman. Bu tadbirdan men juda xursandman. Chunki bu ustozlarimizni qancha gapirsak ham kam. Chunki bular ustozlar o'zbek milliy raqsimizga juda ham katta hissalarini qo'shishgan. Men katta minnatdorchiligimni bildiraman ustozlarimga. Rahmat Roziya. Tadbirda shuningdek O'zbekistonda balet san'atiga asos solinishiga bag'ishlangan hujjatli badiiy film ham namoyish etildi. Nargiz Sobirova, Akmal Abduqodirov, O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.